Hop, ko'chaga chiqib boydim, judayam zo'rg'a pashashga biyat qayashish, pashashga biyatiya. Hop, ancha kuyon chupchimi? И молодец. Bu yoqqa kelyapsan. Ha, nima deysan u? Sani uyda tashlayman, san bizga yoyamizga judayam nitoqa ish qilib tashlading. Bola, kerak emas, ota onangni chaqiraman u. Uyda sani. Короче, bo'ldi, tamomsan. Mana bu qushlar ham pastda rasso qo'rdi. Ey, o, Ha, nima deysan, miya shu asabga tegaverar ekansan-da, bir o'zingdan o'zing. O, mana bu qushlaringizni yo tashqariga olib chiqing, yo hammasini portlataveraman. Yo, mana buni Nima, qarang. Ay, basharamga. Ay, Yo, endi toza havo kirish kerak-da pastdan, to'g'rimi? Bular mana qarang. bilasan. Ay, Bular bulbulchalar bular. Qush bular, ye. Qanaqa bulbulchalar, ey, buni bir qanaqa bir foydasi ham yo'q, faqat turgan turishi bir yedi chichadi, yedi Keyin chichadi. bir anaqa romantika qilib, yoshni eslab, ha. Yur, oya, ajak yedim. Shu bola ko'tiga tiqatda faqat romantika. Ha, nima deysan, Ali? Oya, aja, nima qilyapsiz ya? Shu nima qo'lingdagi, e? Ha, ishima, ishima. Chiqmaysan tepaga, chiq. Ha, nima? Sen nima yamanki qilib yurasiz? Yamanki qilib yuradim shu yoshda ham. 40ga kiryapsiz, socham oqayib ketdi, bir fayoshatam ishlamaydi sizda. Sizlar bir tishingizni yuvib yuring siz ham borku, bir onaman deb tishingizni yuvmaysiz. Siz sochingiz oqarib ketgan, bir ikkalanglar o'zinglarga qayya, ya bir fayoshatiga bormi? Haji yashdim, ona mutabardir, ona legendadir, ona legenda. Adamda hammasi to'yim. Ikkala xoinlar telefon bo'lyapti endi. Alo, полицейский брат, xo'sh. Assalomu alaykum. Eldboy, mana bitta qotillik bo'libdi. Nima qilay? Kelib ko'rmasangiz bo'lmaydi. Ha, bo'ldi, boryapman. Ha, yurchi san. Sani ham o'zim bilan olib yuradigan paytim keldi. Shu boymasham bo'lmaydimi? Ha, nima qilasan uyda? Oyim bilan endi nima qilasan, yuray bir. Yurkay bo'lish kerak odam degan, yur. Shu may, yo'q, boymay sho'tga, iltimos, boymay, ha, ya, yur. Xo'p. Turun, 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 turun. Ama. Xo'p. Assalomu alaykum, брат, nima bo'pti o'tdi? Assalomu alaykum. Qotillik bo'lgan, klounni o'ldirib ketishibdi. Kloun o'ldirish. Yo-mayo, kamida bir 50 yoshli bola qilgan bo'lsa kerak odam. Yo'q, siz o'g'lingiz qilibdi. Ajoyib ekan. Ajoyib tubiya tishimni o'rtaga qo'yaman. E, o'zi bitta tishim bor, tishini o'rtaga qo'yaman. Ha, shunda qamaladimi endi bu? Qamaladi. E, klounni o'ldirib qo'yibdi bola. Voy, unaqa qilmang, iltimos, unaqa qilmang, iltimos. Ko'pchilik youtuberlarga o'xshab mana shunaqa modlar bilan zo'r kontent qilaman deb shunga o'xshagan modlarni topolmayotgan bo'lsangiz kerak. Unda bizning Telegram kanalimizda aynan Minecraft youtuberlarga kerak bo'ladigan modlarni topishingiz mumkin. Telegram kanaliga ссылка описаниеda yoki kommentariyada qoldiramiz. Men o'zim hal qildim. E, nimaga bola qiziqmasmi senga? Bu shu bola tug'ilgandan beri o'zi faqat shu muammo, faqat muammo bir. Bir kun bir tinch yasholmayman shu bolani orqasidan. Nega o'ldirasan? Kallasini o'zi olganingni qara, nega o'ldirasan? Ot yuborayman, boshqa dimensionlarga, boshqa o'lchamlarga ot yuborayman. 4-o'lchamga borib tushasan, ey. Hozir o'ldirib Yo'q, yo'q, qo'yaman. yo'q. Ya boy, chiqayman, chiqayman. Bo'pti, o'zim xohishim bilan qamoqxonaga ketaman, katta u. Naryoqda borur. Брат, endi qachon chiqadi bola? Ha, брат, gapir. Kamida 15 yil. U 15 yil ichsa bilasizmi unaqasi? Va, turmaga ketadi 15 yildan keyin uniki. Kilaylasa bo'lmaydimi kallasini? Yo'q. Voy. Juda nafas olmayaptimi? Qanday bir miyasidan nafas oladi, bir qayerdan nafas oladi, bir kalla shat barcha salomlar, sizlar bilan men Yelboy video xush kelibsizlar. Qamoqxonaga borib o'tirgandir, ha, bo'pti, men Matvey telefon qilaychi. Alo, Matvey. O, Ha, Yelboy, qalaysiz? Uka, nitomi? Вообще не то vaziyat bo'lyapti. Nega не то? Kloun o'libdi. Ayting. Yaxshi-ku. Meni bolam o'ldiribdi. Undan ham yaxshi. Yo, bolam o'ldiribdi dommi. Ha, yo'q. Nima, bitta taqmasadan qutuldingiz? U qamaladi 15 yilga endi. Nima, endi siz bilan teng bo'lib qoladi endi, u ham katta Yo'q. bola, mustaqil endi. Helping. Qilgan qilig'iga. Ha, helping, ha. Hop, ha, boraman. Telefonda ham boraman. Qulog'i bor deyman-da endi. Bo'pti, kelaverchi. Bolalar, albatta Telegram kanalimizga o'tib qo'shinglar tavsiya beraman. Shunaqa modlar, shunaqa NPC, shunaqa telefon, hamma narsa albatta Telegram kanalimizda bor, o'tib qo'ysanglar bo'ladi. Ki albatta obunachilar bilan videoda описание sida yoki описание sida qo'yilgan bo'ladi va kommentariyada obunachilar Matvey, iltimos, mana shu modlarimizni kichkinroq, kuchsizroq kompyuter, RAM i kam kompyuterlar uchun kerak emas modlarni olib tashlab, asosiy modlarni qoldirib, yig'ib qo'ying, сборка Telegram tashlang deb yozsanglar, o'qib ko'radi degan umiddaman, bilmadim. Aytsam foydasi bo'lmayapti bu bolaga. O'shaning uchun o'zinglar aytsanglar, bo'lsa kerak. Xo'p. Ikkilarni olib olishim kerak. Xo'p, mana bu yerdan to'g'risi. Like bosinglar, lekin obunachilar, kommentariyaga bolamiz qutqarishimiz kerakmi, to'g'ri ish qildim o'ldirib yoki xato ish qildim, shuni yozib ketinglar. Bu ham o'ta darajada muhim. Mana Qo'ling ko'tarlaring. Voy, mana o'lgan. Брат bilan gaplash, полицейский брат bilan. Assalomu alaykum, брат, qalaysiz? Assalomu alaykum. Ha. Nima bo'lgan, bir tushuntirib ayting, kim o'ldirgan? Ha, Eldboy bolasi so'yib ketibdi. Voy, ey, Ha. ey. Boy, что-то не то vaziyat ey bu. Брат, bo'ldi, siz boravering, ana deb choy ichib keling, o'zi dahshat kofe sotyapti o'sha yerda. Boring. O'sha charchabsiz a o'zi ancha. Давай, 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 давай. Ya, to'xtang, bo'lmasa o'zim o'taveraymi? Keyin, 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 брат. Oppa, Nima o ana. uchun javob berasan? Nega javob berasan deb. Ha, yo'q, eshitma qilmang. Bo'ldi, давай, ketdik. Qutqarish kerak Короче. bolani. Qutqarish kerak a. Bostirib kiramiz. Chum, hey. Chum, hey. Bostirib kirmaysiz. Bostirib kiramiz, давай. Bir, bir, bir. Ulan ketdik. Aka. O, qo'ling ko'tarlaring. Qoching, otib ko'raman, ha. Тупой ham kallasi etdi. Mana bitta narsa borku, тупой. Mana shuni olamizda. Ne pars i? Voy, кирка yo'q-ku bizda. To'xta mana. To'xta, otma, otma. Ha? Elboy, fizik deyishadi meni. Ketdik. Chiq. Seni qutqargan keldik. Rahmat aka. Menga emas, hammaginga rahmat de. Ketdik uyga tez-tez. Uyga emas, qayerga qochganimiz yaxshi. Biroz vaqt ko'rmay O'rmonga tursin. qochamiz, yuring. Yuringlar. Mana sharflarga ketib tursa, biroz vaqt ko'rmay tursa, albatta obunachilar, albatta biz tirik qolsak videoni davomi chiqadi. Albatta layklarni bosamiz, 100 tadan ko'p layk qilamiz albatta. Xo'p, bu taraflarga ketsak, Matvey, ну yashashga joy bo'lsa kerak.